Yo'l harakati qoidalarining 4-bobida piyodalar amal qilishi lozim bo'lgan qoidalar aniq belgilab qo'yilgan. Lekin afsuski yo'llarda belgilangan qoidalarni chetlab o'tayotgan piyodalar ko'plab kuzatilyapti. Buning oqibatida esa ayanchli yakun topadigan yo'l transport hodisalari ham sodir etilmoqda. Shu sababli respublikamiz bo'ylab hududlarda diqqat piyoda profilaktik tadbirlari o'tkazilmoqda. Yo'llarda asosan piyodalar tomonidan yo'l harakati qoidalarining 17, 18 hamda 19 bandlarda belgilangan talablar, ya'ni belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tish, svetofor ishoralariga rioya etmaslik, yo'lni kesib o'tishda telefondan foydalanish yoki quloqchinlar orqali musiqa tinglab o'tish kabi holatlar uchramoqda. Diqqat piyoda tadbiri doirasida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan belgilangan tartibda qoidani buzgan piyodalarga nisbatan chora ko'rilishi ham ta'minlanmoqda. Telefondan foydalanib o'tish mumkin emasligini bilmasmidingiz? Yo'q, endi eshitaman. Necha yoshsiz? 19. Maktabda o'qigansiz, necha yil o'qigansiz? 11 yil. 11 yil davomida maktabda bironta o'qituvchi yoki uyda ota-onangiz aytmaganmi? Xatni o'qishni o'tayotganda, shuningdek o'tish joylaridan o'tayotganda telefondan foydalanish mumkin emas deb o'rgatishmaganmi? Yo'q, qarang, bu yerda hozir ularga qizil bo'lganda men yashil to'r o'tib kelyapman-ku. Siz yashil chiroqda o'tayapsiz to'g'ri, lekin o'tish joylaridan o'tayotganda telefondan foydalanish taqiqlangan. Tushuntirdimmi? Hozir belgilangan tartibni buzganligingiz uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138 moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Jarimasi mavjud. Jarima to'lanadi. Yo'l harakati qoidalari 18-bandini buzib, qizil chiroqda harakatlanib kelyapsiz. Ikkinchi qoida buzarligingiz 19-bandni buzyapsizda quloqchinlar orqali qo'lingizda telefoningiz bilan foydalanib kelyapsiz. To'g'rimi? Lekin taqiqlangan bu. Hozir qoidani buzganligingiz bo'yicha o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Tushuntirdimmi? Qizil chiroq bo'lsa nima? Unda ham bitta turibdi-ku, 30%. 30 hali yonib turibdi. Mashina to'xtab turibdi-ku. Men bu yoqqa qarab o'tdim. Svetoforlar transportlar uchun alohida, piyodalar uchun alohida tashkil etilgan bu joyda. Siz piyodalar svetofori bo'lmagan taqdirda transport svetoforiga rioya qilasiz. Lekin siz uchun piyodalar svetofori bormi? Qoidalarga ko'ra siz piyodalar svetoforiga rioya qilishingiz kerak. Hozir shuni menga qiyin. Tushuntirdimmi? Men o'tishga haqqim yo'q. Siz nima? Qizil chiroq yonib turdim piyodalar uchun. Men kesib o'tishga qaradim-da. Kesib o'tishingiz kerak emas siz. Tushuntirdimmi? Assalomu alaykum, hurmatli, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ismingiz kim ekan aka? Muhriddin. Muhriddin aka to'xtang aka. Yoshingiz nechida? Yoshim 23-da. 23-da? Ismim Oybek. Familiyam Rahmonov. Yo'l harakati xavfsizlik xizmati faoliyat olib boraman. Hozir aka. Xo'p. Muhriddin aka, qoidalarda qanday tartibda belgilangan piyodalar uchun xabaringiz bormi? Qoidalar tartibda o'tish kerak-da, svetoforga qarab. Qanday tartiblar ekan? Svetoforga qarash kerak. Belgilangan joydan o'tish kerak. O'tish joydan o'tayotganda telefondan foydalanmaslik kerak. Bo'l, ko'p. Qanday qoidani buzdingiz demak? Shu telefonning masalasida. Telefondan foydalandingiz, to'g'rimi? Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Bundan keyin qoidalarga rioya qilasiz. Assalomu alaykum. Inspektor siz chaqirdilar, nimaga eshitmadingiz? Quloqchin bor. Shu quloqchin bilan eshitmadingiz, to'g'rimi? Yo'q, o'zi chaqirganlarda eshitdim. Lekin bir marta da qaramadingiz-da. Undo kelib sizni yoningizga kelganlardan keyin eshitdingiz. Nima uchun eshitmadingiz? Quloqchinim bor edi. Quloqchingiz bor edi. Shu quloqchin bilan yo'lni kesib o'tib kelyapsiz, to'g'rimi? Uzr. Bu qoidalarga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Yo'q. To'g'ri kelmaydi. Shuningdek, svetofor qizil chiroqda o'tib kelyapsiz, e'tibor berdingizmi? Sizni xayolingiz quloqchinning ichida musiqa bormi, nima bor, o'shaning ichida. To'g'rimi? Xayolingiz, ya'ni quloqchindagi musiqaga chalg'igansiz. Svetoforga ham qaramayapsiz. O'sha musiqa bilan harakatlanib o'tib kelyapsiz qoidani buzib. Ogohlantiramiz sizni, belgilangan tartibda qoidalarga rioya qilib yuring. Rahmat. Assalomu alaykum. Bir daqiqa qarab o'ring aka, sizdan iltimos sizdan. Shunda xavfsiz joyga o'tib olaylikda. Aka, mana bir marta hozir transport vositasi urib ketishiga ozgina qoldi, to'g'rimi? Orqaga qochib qoldingiz. Dars bo'lmadi-da, yana qizil chiroqda davom etib kelyapsizlar. Uzr, uzr. To'g'rimi? Ha. Xavfli vaziyat yuzaga keldi, lekin shunda ham dars bo'lmasdan yana qizilda o'tib kelyapsizlar. Ha, uzr, uzr. Qoidalarda belgilangan tartib bor. Hozir to'xtang. O'rnatilgan tartibda chora ko'rib beriladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138-moddasi tartibida. Ya'ni yo'l harakati qoidalarining 18-bandida belgilangan talabni buzganligingiz uchun, svetoforning qizil chiroqda harakatlanib o'tganligingiz uchun.
Ay yani piyodalar svetoforunda. Çünkü oldu mu? Kiring yok. Tamam diyor. Koydular 18. bandı. Svetoforda kızıl çırağı da hareket edip otkenlikler uçuyor. Barcha piyodalardan yo'llarda o'z majburiyatlarini bajargan holda ular uchun belgilangan oddiy talablarga, masalan, svetofor ishoralariga rioya etib, belgilangan joydan telefon yoki boshqa elektron vositalarga chalg'imasdan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.